Poytaxtimizda davlat qonunchiligining zamonaviy rivojlanish tendensiyalari respublika ilmiy amaliy simpoziumi o'z ishini boshladi. Mazkur nufuzli tadbirning birinchi kuni Germaniya prezidentining rafiqasi Elke Budenbender hamda qator xorijiy va mahalliy ekspertlar ishtirokida o'tkazildi. Tadbir qatnashchilari O'zbekistonda davlat qonunchiligining rivojlanishdagi mavjud tendensiyalar, konstitutsiyaviy va ma'muriy huquqiy masalalarni muhokama qilishdi. Bugungi simpoziumda ma'muriy huquq va ma'muriy sud masalalari muhokama qilindi. Bu davlatning butunlay iqtisodiy rivojlanishiga taalluqli deb bilaman. Ma'muriy huquqning yaxshilanishi bu mamlakatga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Hozirgi kunda O'zbekistonda ma'muriy sud jarayonlari to'g'risida qonunlar kuchga kirdi. Ammo ularning amaliyotga to'g'ri joriy qilinishida ma'lum qiyinchiliklar mavjud. Shuning uchun xuddi shunday qonunlar amal qiladigan davlatlar bilan tajriba almashish zarur. Simpozium davomida milliy huquqiy tizimni rivojlantirish va demokratik huquqiy davlat prinsiplarini amalga oshirish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Germaniya federativ davlati kabi sotsial davlat qurish O'zbekistonning ham asosiy vazifalaridan biri. Sotsial davlat nima degani bu? Sotsial davlat albatta inson huquq erkinliklari oliy qadriyatga aylangan. Bugungi kundagi eng asosiy vazifa inson huquq erkinliklari eng yuqori darajaga qo'yilgan davlat sanaladi. Ana shuning uchun ham endi tan olib aytish kerakki, hozirgi paytda mana Toshkent davlat yuridik universiteti olimlari bilan nemis huquqshunos olimlari, ekspertlari o'rtasida uzoq muddatli hamkorlik amalga oshirilyapti. Tadbir natijalariga ko'ra milliy huquqiy tizim nazariyasini ishlab chiqish va huquq ustunligini shakllantirish bo'yicha tizim yaratish borasida takliflar bildirildi. Shuningdek, ikki mamlakat o'rtasida o'zaro xodim almashishni yo'lga qo'yib, sohada kadrlar malakasini oshirishga kelishib olindi.